Bizler Norçeli ülkelerinin az obunacılar bana bizler Borçoluk şahriye gidiyemiz. Like, Osmanlı Fuat'la izler deyken unutmayınız. Videonun kısa dışına devam edin. Biz boşladık. Davay. Uzbekistan, canı canı Uzbekistan. Anacanı Uzbekistan. Canı canı Uzbekistan. Kışlak hayatını körsetişke sizlerge tajrib yurganmiz, şu qancha yo'l bosib sizlar uchun shunday manzaralarni ko'rsatishga tashrif buyurdik. Mana hozir bir jiyanimiz borlar, şu qishloqda katta bo'lib o'sib ulg'ayganlar, keling. Mirjalolxon, keling. Mana ko'rib turganlaringizdek, mana shu jiyanimiz Mirjalolxon, u kishi mana shu qishloqda katta bo'lib o'sganlar, to'g'rimi? O'zingiz ham aytib bering, nima? Qanday qishloq hayoti qanday sizga? Yoqadimi? Bir qishloq juda ham yaxshi. Ob-ho havosi toza. Xo'p. Mana tabiatni qarang, tabiatni. Ot, to'g'ri, to'g'ri. Bu jiyanimizda hozir otlar bor ekan, otlarni ko'rsatishga harakat qilganlar. Bizlarga marhamat, yuringizlar izimizdan. Assalomu alaykum. Qandaysiz jiyan? Rahmat. Bu otingiz nima karomati bor jiyan? Ot yaxshi narsa-da ot. Xo'sh. Laqabi Vulqon. Vulqon? Laqabi ya? Ko'pkarga qatnaydi. Ko'pkarga qatnashadi. To'g'rimi? Ot bor joyga nima bor? Barakat bor. Xo'sh, bu ot bilan qanday zotlarni olgansiz? Xudoga shukr. Ruklus. Ot, shunday sonlarda ot ayirib yuribdi. Ha, shu vaqtgacha nechta zot ayirgan bu otingiz? Vulqon laqabli otingiz. Masalan, borgan to'ydan quruq qaytmaydi-da bu ot. Aha. Umuman biror marta omasdan qaytmagan vaqti bo'lmagan, to'g'rimi? Zot olmasdan, to'g'rimi? Ha, maladis. Ana u ham prokatga bergandik. Kimga? Hozirgi Chovog'onlarga. Hukmdor Usmon degan serialni bilasizmi? Serial? Ha, ha. Ha, ha. Shu ot mana shuda. Prokatga bergandim, gapimni keldi. Prokatga beruvdingizmi? Ha. Vo. Bu Chovog'onimiz. Men otdan qo'rqaman, to'g'risi. Bo'ldi. Eshak bizning eng yaqin texnikamiz. Mana. Eng yaqin? Suv ichmaydi. Benzin yo'q, gaz yo'q, hamma sharoit mana muhayyo. Oddiy texnika mana. Kaptivalar ham ziyod. Ko'ryapsizlarmi aziz muxlislar? Mana shu toshlarni ham sotib olishmayekan bular. Bizda masalan bu biron nimamiz yo'q. Video chaqki, oldinroq o'ting. Aha, xo'sh, keyin. Qayla mana bu yerda qarang, qayla. Bu ekskavatorni. Nima ishlayapti u? Prezidentimiz sharofati bilan. Aha. Bizda oq qishloqda suv kelyapti, suv. Bu suv obu hayot. Demak, qancha xalq 300 tonnalik xalq quruyapti bu yerda. Aha. Suv kelyapti. Bu yerda sharoit prezidentimiz sharofati bilan juda zo'r bo'lyapti-da. Maladis. Masalan, ish qilib mana shu qishloq joylarga ham suv yetkazib berish o'zi bo'lmaydi, to'g'rimi? Qonun bor-da, davlatimizda qonun bor. Bor, bor. Hamma sharoit muhayyo bo'lyapti qishloq joylarga ham. Demak, 2024 yilgacha hamma yaq suvlashib bo'ladi, to'g'rimi? Qishloq bizda qishloqga davr bir xonadonga nima nimasi bor? Gaz. Aha. Oqma gaz keladi hol yonasib. Oo, yangilik mana. Yangilik ko'p bo'lyapti. Ayrim shahar joylarga bunaqa sharoit yo'q, yo'q. Yana qo'shimcha daromadlaringiz, voy, kavrakmi, qanaqadir dorvor. Kavrak mana masalan, kavrak mana bu yerdan kavrak ekkanmiz. Xo'sh, bu yerdan kavrak ekkanmiz. Kavrak mana bu 2-yil bo'lyapti. Hayla mana bu yerda ham bor. Buni ham oling videochimi. Hayla. Mana shu hayotda ham kavrak ekkanmiz. Aha. Hayla bu yerdan kavrak ekkanmiz. Mana shu
tomni orqasidagi hayotga ham qovrog ekkanmiz. Bu hammasi qishloqlarni ham ko'rsating, videochi bo'l. Bu yerdan olib ancha daromad olishimiz kerak. Bu planga nisbatan o'zlashtirilgan. O'zlashtirilgan. Hamma sharoit bor. Anavi nima aytdi? Men tushunmayapman. Anavi uychasi. Shu hovuzmi deyman? O'sha mana prezidentimizning nimasiga minoan shu yerdan suv kelyapti bizlarga. O'shadan suv kelyapti-ya. Har bir xo'jalikka addelni kran, kran qo'yib berishadi. Shirin suv kelish kerak. Mo'ljallangan, planga olingan narsa. Hamma sharoit bor mana. Prezidentimiz sharofati bilan nima qilyapti? Ko'k masalan mana bizlarga svet o'chmaydi. Umman. Svet umman o'chmaydi. Umman o'chmaydi. Hamma sharoit bor. Biz prezidentimizdan mingdan ming rozimiz. Ana azizlar like bosinglar videoga. Biz ham videolarimiz ko'rib like bosib, albatta fikrlaringizni yozib qoldiringlar kommentariyaga. Yana qanday sizlarni qiziqtiradigan savollar bo'lsa, bizlar albatta javob berishga harakat qilamiz. Davay, sog' bo'linglar. Mayli.